Assalomu alaykum. O'zbekistonliklar, O'zbekistonni taqdiriga befarq bo'lmagan, qo'llab-quvvatlab turgan barchaga xayrli kun deymiz. Lekin O'zbekistonni bosib olish, uni suverenitetiga daxl qilish bo'yicha shunaqa xom xayol bilan yurganlarga xayrli kun demaymiz. Xayrsiz kun bo'lsin, xayrsiz tun bo'lsin. Xo'p, endi Rossiyada ko'ryapmiz, imperiyachilik kayfiyati kuchayib boryapti. Ayniqsa Putin rejimida juda ham kuchayotgan ko'ryapmiz. Mamlakatlarga tajovuz qilish, bosib olish kayfiyati kuchayib boryapti. Ayniqsa mana oxirgi urushlar fonida ko'rdik buni. Va endi Rossiyaning siyosatchilari ochiqchasiga boshqa mamlakatlar bosib olish haqida gapirishni boshlashdi va oxirgi vaqtlarda ko'proq mana shu bosib olish nishoni sifatida Markaziy Osiyo, jumladan O'zbekiston ko'rilyapti. Bu birinchi marta emas. Oxirgi bir yil ichida bir necha siyosatchi chiqib, ochiqchasiga O'zbekistonni bosib olish haqida, bu Rossiyaga tegishli hudud ekanligiga da'vo qilish haqida chiqishyapti va bunaqa chiqishlarni to'xtamayotganligini sabablardan biri bizni O'zbekistondagi o'sha mas'ul vazirlik mamlakati pozitsiyasini bildirib beradigan shaxslarni landavurlik qilib jim o'tirganligi deb hisoblaymiz. Indamay kuzatib o'tirishdi va ular haddidan oshishni boshlayapti. Xo'p, balki kuchimiz yetmaydi-ku degan taqdirda ham biz O'zbekiston ham dunyo mamlakatlarini teng huquqli subyekti, a'zosi, mustaqil mamlakat. Mana shuni hech bo'lmasa biz amaldorlar unutish kerak emas. Ayniqsa tashqi ishlar vazirligimiz. U Shimoliy Koreyani uchirgan raketasidan xavotir olgandan ko'ra bizni suverenitetimizga daxl qilayotgan, bosib olamiz deb ochiqcha zo'rlik qilishga o'tganlarni ovozini o'chirish kerak, nota yuborish kerak. Qat'iy mamlakatni, xalqni, ruhiyatini, birligini bildirib qo'yish kerak hech bo'lmasa. Mana shu rossiyalik propagandachi Putin tarafdori bo'lgan Zaxar Prilepin degani mana bugun chiqib ochiqchasiga O'zbekistonni bosib olish kerak, Ukrainadan keyin O'zbekiston bo'ladi deb ochiqchasiga gapiryapti. Bu odamlar o'z-o'zidan gapirmayapti va o'z-o'zidan duxni yig'ib aytmaydi. Demak, orqasida turibdi kuchlar. Balki bu Kremlning yashirin maqsadidir. Biz buni bilmaymiz, lekin biznikilar jim kuzatib o'tirish kerak emas. Va ko'pchilik o'zbekistonliklar ko'rib turibmiz, juda hozir g'azabda borlari ham bor. Xo'p. Mamlakatni bosib olishga yo'l qo'yish qullikka rozi bo'lish demakdir. Buni hech qachon unutish kerak emas. Endi bilmadim, amaldorlar balki jim o'tirsa kerak, borib medallar olib kelishni Putindan o'ylayotgandir, lekin xalq buni xohlamayapti. Men ko'rayotgan ko'pchilik buni xohlamayapti. Boshqalar, kattakonlar, amaldorlar mamlakatni suverenitet haqida o'ylamasa, mamlakat mustaqilligini saqlab qolish haqida indamay bir harakat qilmay o'tiradigan bo'lsam, lekin oddiy odamlar unday emas. Mamlakatni himoya qilishga tayyor. Buni o'sha Kremlda o'tirgan, Rossiyada o'tirib O'zbekistonni bosib olish rejasini tuzayotgan shular ham bilib qo'yish kerak, shu O'zbekistonni oddiy xalqqa, o'zbekistonliklar mamlakatni mana deb topshirib qo'yishga rozi emas, shuni bilib qo'yish kerak. Va bunaqa shavinist davlatlararo urush olib kelishga harakat qilayotganliklarida mana shunday shaxslar, agar Kreml, Rossiya hukumati chora ko'rmasa qat'iy mana shu qilganligi bayonotlar uchun, demak bu Kremlni uzoq muddatli rejasi deb hisoblasak bo'ladi. Demak, agar mana shu Zaxar Prilepin deganiga chora ko'rmasa ekan Rossiya hukumati, demak Rossiya hukumati kelajakda haqiqatda O'zbekistonni bosib olish bo'yicha rejasi bor. Ular shuni gapirsan chiqib deb aytyapti, u gapiryapti. Shuni unutish kerak emas. Shuning uchun biz shu jumladan men ham necha yuz, necha asrlardan beri bu yerda mana ota-bobolarim yashagan, mana shu yurt farzandiman, fuqarosiman, mana shu yurt mani vatanim, mani bolalarim ham yashashini xohlayman va birovga qaram bo'lmasdan mustaqil davlatda yashashini xohlayman. Shunday ekan, qanaqa kuch vosita bo'lmasin, biz O'zbekistonni mustaqilligini, suverenitetini saqlab qolish tarafdorimiz. Qo'rqoqlik qilayotgan amaldorlarimizga ham aytmoqchi bo'lganimiz, duxni yig'ib O'zbekiston xalqi, o'zbekistonliklarni ruhiyatini bildirib qo'yinglar, u yoqqa rasmiy nota yuborib, tashqi ishlar vazirligimiz uyg'onsin endi. Va boshqalarga ham, kimga tegishligini yaxshi bilib turibsizlar, qullik qilavermasdan sal qaddini odam kerib tengma teng javob qaytarish kerak, bo'lmasam o'rinni bo'shatib qo'yish kerak, ana javob qaytaradiganlar keladi. Shu shavinistlarga mana bunaqa zo'ravon
millatni davlatlar o'rtasida urush chiqarmoqchi bo'lgan mana shu Prilepinga o'xshaganlarni biz Rossiya bo'lsa Rossiyaning qonunchiligi, xalqaro bo'lsa xalqaro darajada uni faoliyatiga, harakatiga huquqiy baho berilishini istaymiz va so'rab qolamiz. Nima bo'lsa qat'iy nazar, mamlakatni erkin mustaqilligi, mamlakatni saqlab qolish yo'lida menimcha hamma bir tanu bir jon bo'la oladi. Faqat qo'rqoq, ikkiyuzlamachi, sotqin amaldorlardan tashqari. Agar amaldorlarimiz ichida shundaylar bo'lsa, ulardan kutmaymiz, lekin oddiy o'zbekistonliklar mamlakatni suverenitetini himoya qilishga tayyor. Shu qo'rqoqlarga jur'at tilaymiz, qolganlarga faollik, befarq bo'lmaslikni tilaymiz. Rossiyalik amaldor O'zbekistonni Rossiya tarkibiga qo'shib olish haqida iddao qildi. Rossiyalik propagandachi amaldor Zaxar Pripelin ochiqchasiga bosqinchilik g'oyasini ilgari surdi. U sobiq SSSR hududlarini Rossiya tarkibiga qo'shib olishni va uning aholisiga rus tilini o'rgatishni taklif qildi. Go'yoki muhojirlar muammosini shunday hal qilishga chaqirgan. Yozuvchi Moskvada matbuot anjumani o'tkazib, kelajak rejalari haqida gapirgan. So'ng demografiyadagi muammolar va migrantlar bilan mojarolarga to'xtalib, bu muammo ularni hal qilish uchun ruslar ko'proq bola tug'ishi kerakligini o'qtirdi. Ruslar qanchalik ko'p bo'lsa, chetdan kelgan odamlar o'zini noto'g'ri tutishi bilan bog'liq muammolar kamroq bo'ladi, deydi u. Bizga kelgan muhojirlarga bu yerda emas, balki O'zbekistonning o'zida rus tilini o'rgatish uchun ularni qo'shib olish zarur, deydi bosqinchilik g'oyasini ilgari surgan propagandachi. Men hazillashayotganim yo'q, deya qo'shimcha qilgan u. Prilepinga sobiq deputat javob qaytardi. Bir muddat oldin rossiyalik propagandachi amaldor Zaxar Prilepin ochiqchasiga bosqinchilik g'oyasini ilgari surgani, unda gap muhojirlar muammosi haqida boshlanib, sobiq sovet hududlarini, jumladan O'zbekistonni Rossiya tarkibiga qo'shib olishga hech kim qarshilik ko'rsata olmasligi bilan tugagani haqida xabar berilgan edi. Rus amaldorlarining ushbu iddaolariga deputat Inomjon Qudratov hamda sobiq deputat Rasul Kusherbayev munosabat bildirib chiqdi. Janob Prilepin, shuni yaxshilab o'qib oling. O'zbekiston mustaqil, suveren davlat. Uni bosib olishga, unda o'z hukmini o'tkazishga, xorijiy tilni o'rgatishga hech kimning haqqi yo'q. Va bunday surbetlik bilan e'lon qilinmagan fikrlar va xalqaro huquqqa va sog'lom aqlga to'g'ri kelmaydi. Aksincha, urushni targ'ib qilish bu jinoyatdir. Bizning ulug' xalqimiz, muqaddas huquqimiz, mustaqilligimizni hech kimga hech qachon berib qo'ymaymiz. Mustaqilligimizni, suverenitetimizni, davlat chegaralarimiz daxlsizligini himoya qilishga kuch-qudratimiz ham, jur'atimiz ham yetarli, deydi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Inomjon Qudratov. Kusherbayev esa Prilepin va O'zbekistonni bosib olmoqchi bo'layotgan boshqalarga o'z tilida javob qaytardi. Afsuski, Rossiya siyosatchilari tomonidan bu kabi bayonotlar berilishi ko'paysa ko'paymoqdaki, aslo kamaymayapti. Bu esa xavotirli. Ikkinchidan, o'zbekistonliklar boshqa maqsad yo'lida birlasha olmasa-da, mamlakat mustaqilligini saqlab qolish uchun birlasha oladilar. Rasmiy Kreml mamlakat va xalqaro o'rtasida urush va adovatni qo'zg'ayotgan bu kabi shovinistlarga nisbatan qonuniy choralar ko'rish kerak. Aks holda O'zbekistonni bosib olish bu ko'pchilik tomonidan Kremlning kelajakdagi strategik rejasi sifatida qabul qilinadi, deydi Ekologiya bosh vaziri maslahatchisi sobiq deputat Rasul Kusherbayev. U shuningdek O'zbekiston tashqi ishlar vaziridan bu borada o'z pozitsiyasini qat'iy bildirishini, bu bo'yicha rasmiy nota yuborishini so'radi. Eronda 15 yoshida turmushga berilgan Samira Sabzion qatl etildi. Eronda erini o'ldirganlikda ayblanib hibsga olingan Samira Sabzion qatl etildi. The Mirror nashrining yozishicha, Eronda bola kelin nomi bilan tanilgan 29 yoshli Samira Sabzion dorga osish yo'li bilan qatl qilingan. U erini o'ldirgani uchun 10 yil avval o'limga hukm qilinib, shu vaqtga qadar qamoqda saqlanayotgandi. Tehron ayolning qatl etilganligini rasman e'lon qilmagan. Eron matbuoti ham bu haqda xabar bermagan. Gazetaning yozishicha, qatl mamlakatdagi eng yirik qamoqxonalardan birida amalga oshirilgan. Samira Sabzion 15 yoshida turmushga berilgan. U qarindoshlarining so'zlariga ko'ra, doimiy ravishda oilaviy zo'ravonlikka duchor bo'lgan. 19 yoshida Samira erini o'ldirishda ayblanib hibsga olingandi. U qizga darhol o'lim jazosi berilgan. Uning ijrosi esa keyinga qoldirildi. Hibsga olingan paytda Samira Sabzionning 2 nafar
farzandi bor edi. U 10 yilini qamoqda o'tkazdi. Unga qatl qilinishdan biroz oldin bolalari bilan bir marta ko'rishga ruxsat berilgan. BMT Inson huquqlari bo'yicha Oliy komissari boshqarmasi voqeadan tashvish bildirdi. Departament Eronni o'lim jazosi uchun moratoriy joriy etishga chaqirdi. Inson huquqlari tashkilotiga ko'ra 2023-yilda Eronda 18 ayol qatl etilgan. Tehron bunday statistikani e'lon qilmagan. Malayziya o'z portlariga Isroil kemalari kirishini taqiqladi. Isroil bayrog'i ostida harakatlanadigan yuk kemalarining Malayziya portlariga kirishi man etildi. Malayziya bosh vaziri Anwar Ibrohimga ko'ra, bu taqiq Isroilning xalqaro huquq va insoniylik tamoyillarini buzgan holda falastinliklarga nisbatan sodir etayotgan zo'ravonlik harakatlariga javoban joriy qilindi. Malayziya hukumati Isroilda joylashgan Zim shirkati kemalariga mamlakatimizning barcha portlariga kirishni man etish va cheklov haqida qaror qabul qildi. Bundan tashqari Malayziya Isroilga yo'l olgan barcha kemalarga portlarimizda yuk tushirishni taqiqlaydi. Har ikki taqiq zudlik bilan kuchga kiradi, dedi bosh vazir Anwar Ibrohim. Zim Isroilning yuk tashish bilan shug'ullanuvchi yirik xalqaro kompaniyasi bo'lib, Kuala-Lumpur ma'muriyati avvalroq mazkur shirkatga o'z portlari kirishga ruxsat bergan edi. Yangi ma'muriyat ushbu ruxsatni bekor qilmoqda. Qolaversa, endilikda Isroil bayrog'i ostida harakatlanuvchi barcha kemalar Janubiy Sharqiy Osiyo mamlakati portlariga kira olmaydi. Malayziya kommunikatsiya vaziri Fahma Fazil ta'kidlaydicha, Isroil kemalariga nisbatan joriy etilgan cheklov mamlakat G'azo aholisiga ko'mak va xayrixohlikda sobit ekanini yana bir karra tasdiqlaydi. Isroil bilan diplomat aloqalariga ega bo'lmagan Malayziya mustaqil Falastin davlati tashkil etish g'oyasini qo'llab-quvvatlab keladi. Unga ko'ra, falastinliklar 1967-yilga qadar bo'lgan chegaralarda poytaxti Sharqiy Quddus bo'lgan suveren davlatga ega bo'lishga haqlidir. G'azoda joriy yil 7-oktyabrda boshlangan va minglab tinch aholi vakillari o'limiga olib kelgan urush borasida ham Kuala-Lumpur xalqaro maydonda Falastinning manfaatlarini himoya qilmoqda. Avval xabar berganimizdek, joriy yil aprel oyida Isroil Quddusdagi Al-Aqso masjidiga bosqin uyushtirganda Malayziya bosh vaziri BMT Xavfsizlik kengashini mudhish jinoyat aybdorlarini javobgarlikka tortishga chaqirgan edi. Sardor Umurzoqov ko'rinish berdi. Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining sobiq prezidenti O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning iqtisodiy rivojlanish, samarali boshqaruv va xalqaro hamkorlik masalalari bo'yicha maslahatchisi Suma Chakraborty ijtimoiy tarmoqdagi sahifasiga Sardor Umurzoqov bilan tushgan rasmini joylashtirdi. O'tgan hafta Toshkentda yaqin do'stim prezident maslahatchisi Sardor Umurzoqov bilan juda yaxshi suhbatlar bo'ldi. Prezidentni ko'rgani birga borib, 2024-yilga mo'ljallangan ish dasturimizni kelishib oldik. Toshkentga yanvarda qaytaman, deb yozdi u. Eslatib o'tamiz, shu yilning avgust oyida Sardor Umurzoqov O'zbekiston Respublikasi Prezidentining maxsus topshiriqlar bo'yicha maslahatchisi lavozimiga tayinlanib, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi rahbari lavozimidan ozod etilgan edi. Hafta oxirida yetakchi valyutalar pasayadi. Markaziy bank 22 dekabrdan xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan qiymatini belgiladi. AQSh dollari kursi 20 so'm 13 tiyinga tushib, 12369 so'm 84 tiyin etib belgilandi. Yevropa kursi 48 so'm 5 tiyinga tushdi va 13537 so'm 55 tiyin bo'ldi. Rossiya rubli 134 so'm 54 tiyin etib belgilandi. Qozog'iston tengesi esa 26 so'm 99 tiyin bo'ldi.